Dadasi, dadasi. Onangga u yana kelyapti. Dadasi, mahallada свежий yangilik. Ey, Xudoga shukur, mahallada ekan. Xo'sh, BBC, nima gap? Ana qo'shnimiz Akmal aka bor-ku, o'sha xotinini aldab, pullarini hammasini olib, Dubayga surib yuboribdi. Yo'q, Akmal do'stim, a? Nega mana aytmadi? Keyin bilasizmi xotin nima qilibdi? Nima qilibdi? Xotini bor-ku, er ketgandan keyin o ozodlik deb jirtillab borib yangi gelik olib kelibdi-da. Oh, buni Akmalni yegani shu bo'pti-da. Ish qilib нормальный pul bilan ketgan bo'lsin. He, opani ko'rsangiz shunaqa iplari yechilib, такой такой qimmat kiyimlardan olgan. Menimcha hammasi butikniki bo'lsa kerak. Ha, endi puli bo'lgandan keyin oladi-da. Dadasi, gap pulda emas, gap вес da. Opa 150 kilo. Shu вес i bilan 18 yoshli qizlarni lasinasini kiyyapti. Oo, o'zi ham porsillab turgan bo'lsa kerak. Yana nima bo'ldi? Ha, nima bo'lardi? Akmalni sevmas ekanda, ketib qolibdi. Endi xotin, bu вес ni sevish jicha murakkabda. Tushunyapsanmi? Уже bu yoq matematika. Xavotir olma, Akmal qaytib keladi. Puli tugasin, uchib yetib keladi. Ungacha men boraman. Keyinchi? Ey, o'sha Akmalischi мошенник ekan. Endi bilmadim kim мошенник. Chunki Akmal uylanganda Akmal boy edi. Mana oradan 10 yil o'tib, negadir uni xotini boy bo'lib qoldi. Akmal esa gaday. Savol: kim мошенник? Eh, o'rtog'izchi baribir мошенник. Xotin, asl мошенник kimligini aytaymi? Qara. U uzoq vaqt sani ishonchingga kiradida, shirin gaplar aytadi, shirin so'zlar aytadi. Undan keyin u bilan ЗАГС dan o'tasan. Yana uzoq vaqt o'tishi bilan u portillatib ikkita tug'ib beradi. U sening ishonchingga kirib, sekin astalik bilan naqd va plastik ko'rinishdagi pullarni o'zlashtirishni boshlaydi. Xo'sh, savol: u мошенник jonivor kim? He, Akmalmi? Ha, Akmal. O'zimizni Akmal.